Abu Hurayra radıyallahu anhu İmam Buhari Müslim çıkarılan hadislerde yeterler ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ettiler la adva dediler. Adva yok. Bölüşlüğe mümkünmez. Ne madigen bu adva değil adigen bosa bu adva i'dadan yani bir kasal egasidan boshqa bir shaxsga o'sha kasallikni ko'chishligi. Ya'ni kasallik bir shaxsdan ikkinchi shaxsga ko'chishligi yo'q demoqchilar. Aytilishligi mumkinki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam kasal bo'lgan odamlarni oldidan o'tir, ya'ni kasal bo'lgan odamlardan qochishlikka buyurganlar ba'zi bir sahih hadislarda. Va ba'zi bir hadislarda vabo bor ba'zi bir shaharlarga kirishlikdan va u shahardan chiqishlikdan qaytarganlar. Ya'ni bularning hammasi maqsad ana shu kasallikni ko'chishligini oldini olishlik-ku. Nima uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam bu o'rinda la adva kasallikni ko'chishligi yo'q deb aytadilar degan so'roq bo'lishligi mumkin. Bu o'rinda olimlar aytishadiki, la adva degani ya'ni kasallik ko'chmaydi. Ya'ni ahli jahiliyat va shirk egalari e'tiqod qilganidek Alloh subhanahu va taoloning hech qanaqa bir asarisiz kasallik o'zidan o'zi o'z tabiati bilan Allohning ixtiyorisiz ko'chadi degan e'tiqoddan qaytarishlik bo'lgan. Ammo kasalvand odamlarga yaqinlashmaslik va vabolik o'rinlarga kirmaslik bu ba'zi bir sabab bo'lishligi mumkin bo'lgan yomonlikni sabablarini oldini olishlik. So'zsiz mu'min odam o'zini o'zi baloga yo'liqtirishlikdan qaytarilgan. Bir shaxs olovni ya'ni o'tni kuydirishligini bilib turib o'zini o'zi o'tga tashamaydi. Lekin bilishlik kerakki, Alloh subhanahu va taolo xohlasa ana shu o't kuydirmaydigan bo'lib qoladi. Shuning uchun Ibrohim alayhissalotu vassalom o'tga tashlangan vaqtlarida yana rukuni barda va salaman ala Ibrohim dedi. Ey o't, sovuq muzdek bo'lib Ibrohim alayhissalotu vassalomga salomatlik bo'lgin dedi. Shunda Ibrohim alayhissalotu vassalomni ana shu yonib turgan alangali o't kuydirgani yo'q. Bu dalolat qiladiki, sabablarni sabab qilib keltiruvchi Alloh subhanahu va taolo. Va Alloh xohlasa ana shu sabab bo'ladi. Alloh xohlamasa bo'lmaydi. Va mana shu holatni biz hayotimizda qancha bir ahvollarda ko'ramizki, qancha ota-onalar borki, o'zlarini bolalariga mehribonlik qilganliklaridan bolalariga bo'lgan kasal yuqma kasal bo'lsa ham atroflaridan ketmay yurishadi, Allohning izni bilan ana shu kasallik ko'chmaydi. Lekin qanchalik uzoqda bo'lib yurgan shaxslarga kasallik o'zidan o'zi o'tib boradi. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam oldilariga bir arabiy kelib, hadis Musnad Ahmadda mana o'zini tuyalarini ba'zilaridan ba'zilariga kasallik o'tganligini zikr qiladi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, ana shu birinchisini kim kasal qildi? Ya'ni birinchisiga kasal qayerdan keldi? Faqat o'zingni tuyalaring bo'lsa shu yerda. Birinchi kasal bo'lgan tuyaga kasallik qayerdan keldi unda? Ya'ni uni kasallikni beruvchi Alloh subhanahu va taolo. Uni ko'chiruvchi ham Alloh subhanahu va taolo. Ya'ni odam e'tiqod qilishlik kerakki, kasal o'zidan o'zi o'tmaydi. O'zida bir kuch yo'q u kasallikni boshqa bir shaxsga o'tishlikka qudrati yo'q. Balkim Alloh subhanahu va taoloning ixtiyori bilan bo'ladigan narsa. Lekin shu bilan birga banda
sabablarını olib o'zini ixtiyotini qiladi. Shuning uchun bu narsada johiliylarning e'tiqodida bo'lishligi kerak emas, balkim tavhiddan uzoq ketmasdan Allohning vahdoniyatida salomat qolishlik kerak.